Assalomu alaykum, Surxondaryoga aziz tun kofon ishqibozlari, yangi obyektimizga keldik mana do'stlar. Kanalimiz yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lishni unutmangizlar. Yangi obyektga keldik mana do'stlar. Ekranda ko'rib turgan katalogday bo'ladi, nasib xudo qolsa mana shu o'rtamiz. Ekranda ko'rsa mana shu katalogdan qilib beramiz. Qoshini. Qoshini bu katalogdan qilib beramiz. Ko'rasiz, ekranda uni ham qo'yib ketamiz. Hozir tayyorlayapmiz materiallarni hammasini. Ko'rib turibsizlar. Like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni qoldiringizlar. Mana qoshlari. Ko'rib turibsizlar, nasib xudo qolsa bitgandan keyin to'liq video qilamiz. Padishka qilib turasizlar, like'lar bilan. Agar kimdan-kim shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, ekrandan nomlarga bog'langizlar, sizlarga ham shunaqa telefonlar qilib beramiz do'stlar. Padishka qilib turamiz. Bu tomonni boshlab oldik, kuchaylab qo'yib mana. Holatda keladi. Mana shunaqa qotilyapti mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Ko'pchilik mana shunaqa ustiga qo'yish kerak mana do'stlar. Mana shunaqa tegiladi, orqasidan samirasidan qotiladi. Bu davob shuni qo'yiladi, masalan, buning o'zi mana bir 2 ta, 3 ta, 1 kvadrat chiqadigan bo'lsa, buning ustidan yana bitta mana shuni qo'yiladi. Kvadrat ko'proq ketadi, masalan, bizga kvadratning kvadratiga hisoblanib, tunkan qaytarilgan hisob bo'ladi. Masalan, 3 ta, 1 kvadrat bo'lsa, mana shuni yana bitta, ya'ni 2 ta ustiga qo'yiladi. Yana üstüge davuşun tülge gete uğradı da kaytarılır. Şunun için kvadrat köp çıkıyor da bundan. Eğer kıynalmayayım dese ama şundan koyup veriyorum bana dostlar. Bu masa bana şuna kastana koyup veriyoruz bana. Bana dostlar bu samarizmden arkasına bu kaldırılıp tigil attım ama bana şuna kapı. Tigil genden ki tepeki kaldırıp gitmez bana dostlar. Şunun için bunu kvadrat köp bırakıyorlar. Like basıp padiş qilib turamiz. Kanalimizga yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni qo'yib boraveramiz sekin-sekin hammasini. Padiş qilib turamiz do'stlar. Mana do'stlar uyimiz oldi ko'rinishi. Shunaqasiga qo'sh bo'ladi anaqasiga. Shunaqasiga qo'sh. Oldi tomoniga davoshni rumikdan shart emas edi. Shu o'zi qoshning o'zini oddiy qilib urib berasizlar degan do'stlar. Biz bitta bergandan keyin ko'raverasizlar. Agar pulga qiynalmasa, oldiga ham urib beramiz buni. Ko'p ranza qilmaydi, ustiga 5-10 kvadratni qo'shiladi da, obshni. Ko'p qo'shilmaydi mana do'stlar.